Yurtdoshlarimizning dehqonchilikda, bog' yaratishda o'ziga xos maktablari bor. Bugun o'z tomorqasidan samarali foydalanib, yiliga 2-3 marotibagacha hosil olayotgan omilkor hamyurtlarimiz ko'pchilikni tashkil etadi. Uchqo'rg'on tumanidagi mahallalarda ham bu boradagi ishlar tizimli olib borilib, aholi daromadlari oshib bormoqda. Natijada ularning yerdan unumli foydalanish borasidagi ko'nikmalari ortyapti. Navbatdagi lavhamizda ana shunday mehnatsevar, yer bilan tillashgan yurtdoshimizning faoliyati haqida so'z boradi. Qulupnay ko'p yillik rezavor meva hisoblanadi. Uning hozirda yuzlab navlari ekib parvarishlanmoqda. Uchqo'rg'on tumanida ham bir kontur bir mahsulot tamoyili asosida ish yuritish yaxshi samara bermoqda. Misol uchun tumanning aksariyat hududlarida qulupnaychilik rivojlanib bormoqda. Hatto yil bo'yi mahsulot yetishtirish imkoniyatlari ham kengaydi. Qayqi hududdagi mahallalarda tomorqa yer egalari, dehqon va fermer xo'jaliklarida qulupnaychilikka alohida ahamiyat qaratilgan. Tumanda jami 850 gektar bog' bo'lib, shundan 626 gektarda qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtiriladi. Bog' qator oralig'idagi ekin maydonlarining 520 gektariga qulupnay, 87 gektariga kartoshka, 19 gektariga turli ko'katlar va karam ekilgan. Uchyog'och mahallasidagi 4,5 gektarli yirik qulupnayzor bugun hosilga kirdi. Tadbirkor Bobir Bekmurodov oilaviy biznesni rivojlantirish uchun eski bog' o'rnida limonchilikni yo'lga qo'yish tashabbusi bilan chiqqan edi. Hozirda bu yerda limon, qulupnay, bodring, pomidor yetishtirilmoqda. Kuniga 300 kilogramm hosil terilib, ichki bozorga yetkazib beriladi. Hozirgi kunda 3 gektar limon hosil yig'ilyapti. Limonlarimiz eksport qilinadi. 2023-yili 8 gektar yana yer olib, bunga hozirda 4,5 gektar issiqxona qurildi. Bu ham asosiy limonxona bo'ladi. Qulupnay ekilgan. Hozir qulupnaylar pishgan. Kuniga 10-15 millionlik sotilyapti. Qishloq hududida kuniga 20-30 ta ayol ish bilan ta'minlanadi. Maqsadimiz faoliyatimizni kengaytirib, kelajakda o'sha limonni eksportdan tashqari ishlab chiqarish ham, so'k ishlab chiqarish sexlarini qurib rivojlantirish. Tumanda nafaqat ochiq yer maydonlari qolaversa, aholi xonadonlaridagi issiqxonalarda ham qulupnay yetishtirib, yaxshi daromad topayotgan oilalar soni ortib bormoqda. Bunda prezidentimizning aholi bandligini ta'minlash, ularning daromadlarini oshirishga qaratgan tashabbuslari qo'l kelmoqda. Hududda yerdan samarali foydalangan holda o'ziga xos daromad manbaiga ega bo'layotgan yurtdoshlarimiz safi kengaymoqda. Ulardan biri Umarjon Nurmamatov. U ham ko'p tarmoqli fermer xo'jaligi qoshida gidroponika usulida 15 sotixli issiqxona qurib, qo'shimcha ish o'rinlari yaratdi. Jami 50 sotik yer maydoniga issiqxona tashkil qilganmiz. Shunda 15 sotigida Koreya texnologiyalari asosida gidroponika usulida qulupnay mahsulotlari yetishtirib chiqaramiz o'zimiz ichki bozorga. Qolgan 35 sotigida hozirgi kunda pomidor mahsulotlarini yetishtiryapmiz. 10 martaga yaqin ushbu joydan hosillarimizni olib, o'zimizni O'zbekiston Respublikasi ichki bozorlariga yetkazib berdik. 15 sotik issiqxona yer maydonimizga jami 18,5 ming tub ko'chat ekkanmiz. Shundan o'zimizning rejamizga kiritgan maqsadimiz, xudo xolos, har bitta ko'chatdan 300 grammdan meva mahsulotini olish. Har bir kilosini 130 mingdan 150 ming so'mgacha sotyapmiz. Endi 2025-yil uchun yana 15 gektar qo'shimcha gidroponika usulida yetishtirish rejalashtirilgan. Qulupnay jami 2025-yil oxiriga kelib, bizda 60 gektar gidroponika usulida yangi navlari mahalliylashtirib qulupnay yetishtiriladi. Bugungi kunda tumanimizda kambag'allikdan farovonlik sari dasturini amalga oshirish maqsadida mahallalarga olib kiryapmiz. Hozirgi vaqtda tumanda jami 2500 gektar maydonda qulupnay yetishtirilmoqda. Shundan 628 gektar bog' qator oralarida, 970 gektari ochiq yer maydonida, 520 gektari aholi tomorqasi va issiqxonalar hissasiga to'g'ri keladi. Kutilayotgan hosil esa 100 ming tonnadan ziyod. Uning qariyb 30 ming tonnasi eksport qilinishi ko'zda tutilgan. Albatta, bu kabi amaliy harakatlarning tag zamirida eng avvalo tuman iqtisodiyotini o'sishi hamda aholi bandligini ta'minlash orqali daromad manbaiga erishish maqsadi mujassam.